Avvalambor assalomu alaykum. Surxondaryodan kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun biz Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidan mebel narxlarini qo'yishga harakat qilamiz. Chiroyli mebellarni talablarga binoan. Hozir birinchi bo'lib tashqarida eshiklar narxini tanishtirib o'tamiz. Birinchi bo'lib eshiklar narxlari. Xullas, mana shunaqa gullik eshiklar narxlari har xil. Kvadrat 600 ming. Shu turishi necha pulda endi? 1350 ming so'm ekan. Bularniki ham 650 ming hammasi. Bu 450 ming so'm ekan mana bunisi. Qo'sa ekan. 450 ming so'm kvadrat. Buni kvadratchi. 600 ming narxlar, bu 450 ming so'm ekan. Xullas, shunaqa narxlar ekan. Kvadrati har xil narxgacha bor ekan, guliga qarab, naqshiga qarab. Shunaqa gullik eshiklar. Xullas, endi mebelga kiramiz. Mana mebellar kamroq ekan, sotilgan ekan, yaqinda qo'yishar ekan. Xo'p, bu necha pul deb aytdingiz? 4800 ming so'm bular. Ha, shu turish 4800 ming. Bu qayerda firmasi edi? O'zimizga ishlab chiqarilgan ekan. Bu shkaflarda mana qorlar 900 ming so'm ekan. Nagachlari, polkalari. Nechta polkasi bor ekan. Mana buning ichlari, holatlari shunaqa darajada. Bu ham O'zbekistonmi yoki bir chet davlatnikimi? Bizda hammasi o'zimiz tovarlar O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Mana shunday shkaflar. Qanchadan deb yana pulni qaytarib oling. 850 ming so'm ekan. Bunisichi mana bu kiyim osgich. 800 ming so'm. Buni 800 ming so'm ekan. Mana ikkita polkasi bor ikkita. Xullas, shunaqa videolar. Keyin bu necha pul do'pa mana bu? Spalni bir kishilik. Matras qo'yib beriladi 800 ming so'm ekan. Bu shkaf necha puldi? 2 million so'm ekan mana aka. Kichik holatlari, oynalari bor. Bu spalni necha puldi? Kamplikda 6,5 million ha. Buni kamplikda mana bular kiradi ha. Termosni nimasi yo'q, tumbichkalari yo'q ekan. Kamplikda tosh oynalari bilan 6 million dedingizmi? 6,5 million ha. 6 millionga berasiz. Bunisi necha puldi? Mana bu kamplikni 8 million so'm ekan. Mana spalnisi nimasi? Mana bu shkaflari. Buni ham tosh oyna hamma narsalari bor. Ichki holatlari. Pastirdi bo'lsa. Xullas, holati shunaqa. Hammasi o'zbekistonda tumbalari bor. Terasida ikkita spalni yonida qo'yiladi bu yerda. Buni necha pulga kelishtirib berasiz buni? Bu komplektni. 8 millionga. Bunisi narxi necha puldi mana bu tarafdagi komplekt? Bu ham xuddi shunday narxda, ikkovi bir xil bitta narsa ekan. Bu tumbichkalar necha puldan bo'ladi turish komplekt? Kvadrat necha puldan? Bular razmerga ham tayyorlab berilar kabi narxda. Xontaxta necha puldi opa bu xontaxtalar? Nechiga nechida bu? 180-ga 90-ga 250 ming so'm. Razmeri qarab yasab berishar ekan. Bu necha puldi? Shuni stoli bilan 1 million 600 ming so'm ekan. O'zining razmeriga stoli bor ekan. Buchi. Bu ham ikkovi bitta narx ekan, bitta razmer. Bu tumbichkalar necha puldi mana bu chekkadagilar? Olti 650 shunaqa narxda ekan. Bu detski nimalar necha puldi? Tumbichka. 1 million 150 so'm tevasida stollari ham bor ekan, kamplik dars qilsa bo'ladi yosh bachalar. Har xili bor ekan. Bu detski spanlar necha puldi opa? Buni kamplikda necha pul bo'ladi? Masalan, shkafi, bitta nima? Kamplik 1 million 150 ming so'm,
shkafi, divani, ikkita stuli bor ekan, 1150 so'mga komplekt. Kelishtirib beradilar. Bular ham shu narxda hammasi, birusta rangi boshqacha. Ranglar boshqacha ekan. Mana shunday mebellar bor ekan, detski mebellar ham bor. Stol, spalni dars qilishga tayyor ekan, 1150, 1100, 1200 ming shu narxlarda ekan. Xo'sh, mana bular necha pulda, opa? Ha, bu oshxonaniki qo'yiladi. Kvadrat 900 mingdan boshlanib 1.5 milliongacha ekan. Bular 1.5 milliondan keyin kuxniga qo'ysa bo'lar ekan. Shunaqa shkafli tumbuchkali qilinib. Puliga qarab, materialga qarab yasalar ekan. Mana kuxna mebeli. Tevada mebellar bor ekan. Mebellarni ko'ramiz hozir. Etajda stullar bor ekan. Butun ichkaz necha pulda? Butun ichkaz narxi 600 ming so'm ekan. Bular ko'pmi? Mana bular bittali spanlar, bular narxi necha pulda? 8 mingdan ekan. Matrasi bilan birga matrasi hozir o'lingan, prosta shunda turibdi. 8 ming so'mdan ekan. Bu karvatlar necha pulda? 3 million so'mdan ekan. Apressonun nima ekan? Karvatlar ekan, o'zi ko'tariladi, nima qilinadi? 3 million so'mdan ekan mana aka. Hamma nimasi bu? Olti zelim, yetti zelim so'm ekan. Stullarga qarab. Mana bular 1 million, 1 million 200 ming so'mga komplekti 3 milliongacha bor ekan, har xil razmerda bor ekan. Xullas, shunaqa videolar, kamroq mebel bor ekan hozircha. Endi yaqinda qo'yar ekan. Mana bular bor ekan. Donasi 250 ming, 230 ming shu atrofda ekan, 260 minggacha ekan. Komplekti 4.5 million so'm ekan, 12 kishi o'tirar ekanlar, stol bilan. Stol ustun nimalari bilan kattadan nimasi bor ekan, 12 kishilik stoli ham bor ekan. Stol, stol komplekt. Xullas, shunaqa mana pastdagi mana aka. Mana bunaqa yaxshi materialdan. Xullas, qisqacha video qildik. Endi xudo xohlasa yana yaqinda mebellar olib kelar ekan. Mebellarni olib kelgach yana bir video qilamiz. Surxondaryo viloyati Sariosiyo mebellari akalar qalamlarga binoan. Xullas, mana shunaqa 250 ming, 230 ming atrofida ekan shunaqa stullar donasi. Komplekt 3.5 million, 4.5 million har xil bor ekanda, chunki buni materialiga qarab qilinar ekan. Xullas, videomiz shundan iborat. Videomiz yoqqan bo'lsa layk bo'lsa, sizlar yangi kelganlar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'lingizlar. Yana yaxshi-yaxshi videolar qo'yib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Aziz obunachilarimiz.